Mani Chilonzor filialida uzoq kutdinglar. Bugun kutganinglarga yarashasini обзор qilib beraman. Sizlar uchun kelishim bilan сразу необычный luklarga qaradim. Qizlar, qarasam, mana bunaqa pidjaklar sotuvga kelibdi. Buni o'zi komplekt, mana bunaqa to'qilgan trenddagi sharfi bor, ro'moli bor, lekin men sizlarga beretkam bilan luk qildim. Bu birinchi variant. Сразу yechaman beretkamni, qizlar. Hozir oynaga ko'rib oling. Mana trenddagi mana bu ro'molini shundagina tashlab olasizlar и buni mana bu uchini bu yoqqa o'tkazib olsanglar ham bo'ladi. Mana xohlasanglar ro'mol qilasizlar, xohlasanglar mana bunaqa ustinglarga sharf qilib как tashlab qo'yasizlar. Ko'ryapsizlarmi? Qizlar, qanaqa необычный pidjaklarimiz sotuvga chiqqan. Dilmosa Chilonzor filialidan bugun bemalol kelib olib ketsanglar bo'ladi. Bugun o'zim shu yerdaman, qizlar, sizlar uchun xizmatdaman. Коричневый ranglardan sotuvda bor, темный roq серый rangidan sotuvda bor va ochroq variantdan ham sotuvda bor, qiz. Bugunga bo'lsa o'zinglar birdan 10gacha baho berib qo'yasizlar. Кожаный mana bunaqa belbog'lar bo'lgani hisobiga man кожа yubka mosladim. Bitta layk bosib qo'yasizlar. Hayajonlanyapman-da.